Jizzax viloyatining Sharof Rashidov tumani bolalar musiqa va san'at maktabida tuman sektor rahbarlari, yoshlar ishlari agentligi va bir qator mutasaddi tashkilotlar vakillari hamda yoshlar ishtirokida hokim va yoshlar uchrashuvi bo'lib o'tdi. Uchrashuvda 81 nafardan ortiq yoshlar ishtirok etib, ularni qiynayotgan muammolarga o'z vaqtida yechim topildi. Voqeaning qolgan tafsilotlari ilk lavhamizda. Sharof Rashid tuman hokimi Mahmud Xolbotayev yoshlar bilan yuzma-yuz muloqotga kirishdi va yoshlarning qarshisiga kelib, "Men barcha rasmiyatchiliklarni bugun bir chetga surgan holda sizlarni tinglagani keldim" dedi va "Siz bilan biz bugun aka-uka, ota-bola, bir do'st sifatida to'planib qolgan muammolarni ochiq va oshkora muloqot tarzida o'tish tarafdori ekanligini bildirdi. Mazkur uchrashuvda yoshlar o'zlarini qiziqtirgan masalalar, yangi g'oya va tashabbuslari, tashvishga solayotgan muammolari yuzasidan tuman hokimi to'g'ridan to'g'ri murojaat qilib savollariga javob olishdi. Sharof Rashidov tumanida yoshlar daftariga ayniqsa 4244 nafar yoshlarimiz kiritilgan. Bu yoshlarimiz 4 ta toifaga bo'lganmiz. Ulardan 606 nafarini bu kasb hunar o'rganish istagini bildirgan yoshlarimiz. Ulardan 1865 nafari bu tadbirkorlik qilish orqali o'zini band qilish istagini bildirgan yoshlarimiz. Ulardan tashqari yana 842 nafari bu o'sha doimiy ish o'rni so'rab murojaat qilgan yoshlarimiz. Undan tashqari yana 1030 nafar yoshlarimiz bu o'zlarining ishi ijtimoiy o'sha huquqiy psixologik moddiy yordam so'rab murojaat qilgan yoshlarimiz jami bularni o'sha soni tumanimiz bo'yicha 4244 nafarni tashkil etadi. Bulardan mana 7 nafari nogironlik aravachasini so'rab murojaat qilgan edi. Bugun ularga nogironlik aravachalari, psixologik huquqiy yordam so'ragan yoshlarimiz bor edi. Bundan tashqari moddiy yordam so'rab, sog'ligini tiklash bo'yicha o'sha murojaat qilgan yoshlarimiz bugun masalalari ijobiy hal qilindi. Uchrashuvda yoshlar tomonidan bildirilgan barcha murojaatlar tinglandi. Ma'lumot o'rnida aytib o'tish joizki, shu kunga qadar yoshlar daftariga kiritilgan talabalarning 65 nafariga kontrakt pullari to'lab berilgan. Ushbu uchrashuvda ham bir qator talabalarning kontrakt pullari to'lab beriladigan bo'ldi. Bir so'z bilan aytganda, hokim va yoshlar uchrashuvida bir qator yoshlarning muammolari uchrashuv zalining o'zida yechim topdi. Magistr talabasiman. Ishlarimda noutbuk doim kerak bo'lardi, lekin sharoit bo'lmaganligi uchun noutbukim yo'qligi sabab hokim bilan uchrashuvda so'ragandim. Mana yerda qoldirmadilar. Noutbuk oldim, HP Core 5. O'zim xohlagan orzuimdagi noutbukdi. Aynan biz yo'nalishimizda dasturlarni ko'taradigan noutbuk bo'lish kerak edi. Suhbat davomida aynan shunaqa modelda aytsin degandim. Aynan HP Core 5 noutbukini sovg'a qildilar. Yuqorida ko'rsatilgan muammo va takliflarni atroflicha o'rganib chiqib, tuman hokimi tegishli tashkilot rahbarlariga ko'rsatmalar berdi. Hokim va yoshlar uchrashuvining yana bir qiziqarli va esda qolarli tarafi shunda bo'ldiki, tuman hokimi tomonidan 14 o'rinli bo'lgan mikroavtobusning kaliti yoshlar ishlari agentligiga tantanali ravishda topshirildi. Bu mikroavtobus bilan yoshlarimizni o'sha ayniqsa o'sha tadbirkorlik qilish istagini bildirgan yoshlarimizni sanoat zonalariga olib borib, u yerda o'sha tadbirkorlar bilan uchrashuvlarni tashkil etamiz. Bundan tashqari ichki turizm bo'yicha hududimizdagi o'sha ziyoratgohlar, turistik o'sha markazlarga, undan tashqari umuman O'zbekistonimizda joylashgan tarixiy o'sha madaniy obyektlarimizga bugun yoshlarimizni bevosita o'sha bir muammosi bor edi, ularni o'sha texnika vositasiga o'sha ehtiyoji bor edi yoshlar ishlari agentligimizning. Bugun bu muammo ham o'zini yechimini topdi. Mana shunday uchrashuvlar orqali yoshlar manfaati ta'minlanishi bilan birga ertangi yorug' kunimizga zamin yaratilyapti desak xato bo'lmas. Nabijon Ergashev, Islom Murodov, Zamon informatsion dasturi uchun Jizzaxdan tayyorlandi.